Afsuski, so'nggi paytlarda internet tarmoqlari orqali o'ynaladigan elektron qimor o'yinlari yoshlar orasida ommalashib bormoqda. Oson pul topib, tez boyib ketish vasvasasiga duchor qiluvchi bunday o'yinlarga mukkasidan ketayotganlarning oxiri nima bilan yakunlanayotgani ham hech birimizga sir emas. Tavakkalchilikka asoslangan o'yin holatlari aynan tungi vaqtlarda start berilishi va ma'lum bir vaqt oralig'ida katta bir miqdordagi pulni tikkanda shu ma'lum bir foizlari katta miqdorda qaytarib berishligi reklama qilib boriladi. Lekin shu o'yinga kirish jarayonida bir qancha vaqt o'tgandan keyin o'sha pullarini yutqizib qo'yish holatlari kuzatib boriladi. Ota-onalar farzandlarini nazoratsiz qoldirganlik oqibatida o'sha qarzdorlik holatlari kelib chiqayotganligi, ushbu qarzdorlikdan qutula olmay boshi bir ko'chaga kirib qolgan yoshlarni ham kuzatib borishimiz mumkin. Ma'lumki, respublikamizda totalizator va bukmekerlik faoliyatini amalga oshirish, bunday xizmatlarni reklama qilish noqonuniy hisoblanadi. Ammo ma'lum bir pul evaziga bilib-bilmay yoshlarni qimorga yetaklayotganlar ham yo'q emas. Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali o'zining 100 minglab, hattoki millionga yaqin kuzatuvchilari bo'lgan ayrim viner va blogerlar moddiy manfaat evaziga o'z sahifalari orqali qimor va tavakkalchilikka asoslangan veb-saytlarni reklama qilayotgan holatlari aniqlanmoqda. Instagram ijtimoiy tarmog'ini monitoring qilish jarayonida Instagram ijtimoiy tarmog'ida Shokovans akkaunt foydalanuvchisi tomonidan qimor va tavakkalchilikka asoslangan veb-saytlarni targ'ib qiluvchi ma'lumotlar tarqatib kelayotganligi aniqlandi. Shokovans akkaunt foydalanuvchisi ushbu xizmatlari uchun noma'lum shaxsdan ma'lum bir miqdorda mablag'larni olib kelganligi aniqlangan. Hozirda ushbu shaxsni aniqlashga qaratilgan tezkor surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Nimaga ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin? Nimaga aynan Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali ushbu veb-saytlar targ'ib qilinadi? Ya'ni Instagram foydalanuvchilarining aksariyat qismini yoshlar tashkil qilganligi sababli qimor va tavakkalchilikka asoslangan veb-saytlarning adminlari Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali bir nechta blogger va vaynchi va boshqa aktyorlar orqali veb-saytlarni reklama qilish holatlari kuzatilmoqda. Hozirda ushbu holat yuzasidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga chaqirilgan Instagramchilar o'zining ushbu xatti-harakatlarini quyidagicha izohlashdi. Bundan taxminan 1 yilcha avval anonim profildan yozishdi, ya'ni Musbet degan stavka o'yini bor, kazinoga o'xshagan. Reklamaga chiqishdi, ya'ni ijodkor ijod qilish uchun doimiy oldida mablag' bo'lish kerak. Ular yaxshi mablag' taklif qilgan uchun rozi bo'ldim, ya'ni shartnoma tuzdik, og'zaki kelishuvga erishib reklama qilishni boshladim. Shokovans profildagi Shuhratjonmani syomkaga chaqirdilar, Give reklamasiga borib, Give reklamasini qilayotgan joyimizda ikkita syomka o'xshamadi, uchinchisida Musbetda e'tiboringizni nur dedilar. Bo'pti dedim, Musbet xomay dedim. Bo'ldi. Lekin chin dildan pushaymonman, rosti, afsusdaman, tavba qildim. Reklama qilish umuman mumkin emas ekan. Buni ichki ishlar xodimlari chiroyli yo'l bilan tushuntirishdi. Qilgan ishimdan afsusdaman. To'g'risi bu hol qayta takrorlanmaydi. Musbet unaqa totalizator, qimorvozlik nimadirligidan umuman xabarim yo'q. O'zimni hamkasblarim, aktrisalar, blogerlarga ham aytaman, nima reklama qilayotganingizni bilib reklama qilinglar. Shuningdek, Telegram kanallaridan birida ushbu reklama roligi tagidagi izohda onlayn qimorni targ'ib qilgani uchun kimdir chora ko'ra oladimi deya yozib post joylashtirilgan. Surishtiruvlar natijasida mashhur yumoristik shou jamoalaridan birining a'zosi ham qimor o'yinlarini o'z auditoriyasiga targ'ib qilayotgani holati aniqlangan. Internet tarmog'idagi qimor va tavakkalchilikka asoslangan veb-saytlar yurtimizda bloklanganligi sabab ular ushbu saytlarga promokod hamda havola orqali o'tishni ochiqchasiga targ'ib etishgan. Administrator yordamchim reklama olib keldi va albatta hech qanaqa pul evaziga emas, Shokovans ismli bir ukamiz bor, o'sha ukamiz iltimoslariga binoan, ya'ni umuman GIF o'tkazmoqchi ekanlar, ularni keyin bilsak, bosh homiylar Mosbet ekan, biz video ishlab berdik, albatta ular Instagram tarmoqlariga joylashtirdi. Albatta o'zim ham Instagram tarmog'imga joylashtirganimdan keyin har xil xalqimizda har xil kommentlar keldi va albatta men umumoganda Musbetni ichida ruletka va albatta har xil promokodlar nima ekanligini bilmasdim. Barcha-barchadan uzr so'rayman, bunaqangi videolar qaytib qo'ymaslikka so'z beraman. Yuqoridagi holatlar bo'yicha hozirda tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Ularning xatti-harakatlariga nisbatan qonuniy chora ko'riladi.
Shu o'rinda eslatib o'tamiz, respublikamizda 30dan ortiq totalizator va bukmekerlik reklamasini noqonuniy ravishda yurituvchi saytlarga kirish cheklab qo'yilgan. Shuningdek, reklamalarni noqonuniy joylashtirish bo'yicha 718 ta obyektlarda o'rganishlar o'tkazilgan bo'lib, 34 ta holatda qonun buzilishlariga yo'l qo'yilgani aniqlanib, tegishli choralar ko'rilgan.